Superman. Aka Supermanmisiz? Yo'qman, Spidermanman. Gap yo'q aka. Aka hazillayam olar ekansiz. Xullas, ko'rinishimdan ma'lum aka, biznesmenman. Ofisim ham bor. Shu tushunmay qolyapman, ofisimda qayerdadir pullar o'z joyini topa olmayapti-da. Yo'q bo'lib qo'yadi. Qarayman, yo'q bo'lib qoladi. Aka, mana shu yerda qanaqa kameralaringiz bo'lsa, bitta xonaga ketsa, hammasini olib ketaman. Maslahat bering. Bitta xonaga yetsa bo'ldimi? Mana shu ko'rib hamma tovaringizga qo'yib beramiz, kamera bor-ku. Hop, mana qo'lingizga. Mana ham sizga. Namlisini ham oling. Bundan tashqari ham bunaqa bor ofisga. Mana shu yomoni bu. Kallasini ehtiyot qiling. Hop, mamnundan bor xolasangiz. Bundan kallasini ehtiyot qiling. Gap yo'q. Yana nima bering? Sizning kamera qo'yib berasizmi? Hammasiga qo'yib beramiz. Xolasiz hamla bor, aka. Ofisga qo'yadigan afsoy variantlar bor. Ideal, chiroylisi mana. Kakras. Pul yetsa bo'ldi, ish qil, muammo yo'q. Yetadi aka, hammasiga yetadi. Bo'ldi, olib turing hammasini. Ha, qarang. Galovkali zaryadchik bo'ladi-da bu. Ha. O'sha ichida sekret kamerasi bor buni. Kamerasi bormi? Ha, tokka tiqib qo'yasiz, 24 ga yetdi, bemalol bu payt onlayn kirib ko'rsangiz bo'ladi. Faqat Wi-Fi bilan qo'yish kerak bo'ladi. Ovoz ham yozadi, bu bemalol eshitib o'tirsangiz bo'ladi. Aka, men yoqtiraman-da, men bunga ham kamera qo'yib bera olasizmi? Buni ham ichiga qo'yib beramiz, ichiga batareykali qo'yib beramiz, bu joyga olib borib qo'yib foydalanishingiz bo'ladi. Faqat offlayn ishlaydi, buni yonida turib Wi-Fi bilan ko'rsangiz. Buni ham olib ketaman, bo'ldi. Hozir mana olib keta qoling. Bo'ldi aka, hozir qo'yib bering. Bo'ldi.